Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizdan ajoyib tabrik o'rin egallagan. Bugun iste'dodli aktrisamiz Bahora Arslonovaning tavallud topgan kuni. Bahora Arslonova 1990-yil 1-may kuni tavallud topgan. Aktrisa bugun 30 yoshni qarshi oldi. Aktrisamiz sizga sadoqat, zurriyot, qizlarning jahli chiqdi, isnod, jonim azobda, ona qizim, komila, tinchlik ortida kabi filmlardagi rollari bilan juda ham yaxshi tanish. Aktrisa 2018-yilda turmushga chiqqan. Turmush o'rtog'i Sherali Boboqulov, sportchi. Kanalimiz nomidan Bahorani tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.